Million jinsda yengilliklar, qizlar, alpakani тройка varianti. Ustidan кардиганчик i, ichidan топик, kofta alohida 175 mingdan bu двойка si va yubka alpaka 165 mingdan, qizlar. Uchalasini ham размер i standart, расцветка lari ham bor. Juda ham issiq bo'lgan alpakalar yumshoqqina, badanga shunaqa yoqimli. Ba'zi bir qizlarimiz kelib mana shunaqa koftalar ko'rsa, momiq kofta deysizlar. Mana sizlarga momiqvoy koftalardan ranglarini qaranglar, bir biridan chiroyli: oq, yashil, mana bunaqa trendda bo'layotgan shokolad ranglardan. Доставка xizmatimiz ham bor. Bu alpaka тройка larimiz uchun xohlaganlar komplekt qilib olsanglar bo'ladi, xohlaganlar alohida. Jinsi shimlar bilan judayam chiroyli turadigan bu двойка кофточка miz, ichi топик li, ustida bu кардиганчик. Кардиганчик ni ham boshqa narsalar bilan kiysanglar ham shunaqa chiroyli turadi. Kalta variant. Юбочка miz ham kaltagina, 40 santimetrli yubka, размер i standart hammasini, qizlar: S, M, L, XL, 2XL ga ham to'g'ri keladi. Cho'ziladigan material bu ham и юбочка ham cho'ziladi, qizlar. Bemalol kelib xarid qilsanglar bo'ladi. Albatta, viloyatlar bo'yicha доставка miz ham bor.